Assalomu alaykum do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Siz bilan Abduhalim Bro. Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida yo'nalishli avtobus Moyka daryosiga tushib ketdi. Oqibatda kamida 3 kishi halok bo'lgan, yana 4 kishi klinik o'lim holatida bo'lgani aytilmoqda. Hodisa 10 may kuni kunduzi Markaziy harbiy dengiz muzeyi ro'parasidagi Patsaloyev ko'prigida ro'y bergan. Ommaviy axborot vositalari tomonidan kuzatuv kameralaridan olib tarqatilgan kadrlarga ko'ra, avtobus sohil bo'ylab harakatlanayotgan paytda u yerdan bu yerga silkina boshlagan. Shundan keyin ko'prik tomon keskin burilib, ikki avtomobilga urilib, to'siqni buzib o'tib daryoga tushib ketgan. Shu atrofdan suzib o'tayotgan daryo tramvay yo'lovchilari, ko'chadagi avtomobil haydovchilari hamda yaqindagi qurilish hududidagi ishlayotgan migrantlar yetib kelishgan. Yordamga shoshilganlar daryoga qutqaruv halqalarini tashab, bir necha kishi o'zini suvga otgan. Ko'p o'tmay voqea joyiga qutqaruvchilar va politsiyachilar yetib kelishgan. Qutqaruv amaliyotiga jami 69 kishi jalb etilgan. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, hodisa chog'ida avtobusda 15 kishi bo'lgan. Shundan 6 nafari o'zlari mustaqil ravishda odamlar yordamida suvdan chiqib olgan. Yana 9 kishini avtobusdan Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari olib chiqqan. Vazirlik ma'lumotiga ko'ra, 3 qurbondan tashqari 4 kishi klinik o'lim holatida shifoxonaga yotqizilgan. Yana 2 jabrlanuvchining holati og'ir deb baholanmoqda. Hozirda avtobusni suvdan chiqarib olishgan. Avtobus haydovchisi qo'lga olingan, birinchi uni shifoxonaga keyin so'roq qilish uchun olib ketishgan. Asarojna Novosti kanali ma'lumotiga ko'ra, haydovchi 44 yoshli tojikistonlik bo'lgan, u Rossiya fuqaroligini olgan.